Haqqimga. Har qo'ygan videolaringizni yig'lab turaman. Xudo xohlasa, yaxshi kunimiz ham kelib O'zim uchun qolar. bo'lsa ham shunaqa sizni uyli bo'lishingizni xohladim, xohlashim. Iloyim. Xudodan so'radim. Nasib qilsin sizga ham, iloyim, menga ham. Nima niyatingiz bo'lsa, ortig'i bilan bersin. Sizga ham, iloyim. Man xijolat bo'lib chiquvdim, rahmat Yo'q, shunchalik unaqa kuzatganlaringga ham, xijolat Alloh rozi bo'lsin. Kimnidir Hamma haqqi kimdadir turadi, bir narsani Xudoyim sabab qilib qo'yadi, xolos, xolos. Iloyim, hech kim uysiz, vatansiz qolmasin, Alloh nasib qilsin hammaga ko'p qatorida. 15. Bolalaringiz bormi? Ha, iloyim, islomiy bo'lib katta bo'lishsin.